Mana bu darvozamizni ko'rib, har birimiz uyimizga o'rnatgimiz keladi. Chunki bu darvozamiz 2024-yilda yangilik high-tech fason darvozamiz. Bu fason esa 2023-yilda trend darajasiga chiqqan o'sha kovunli fason darvozamiz. Bu ikkalasini va boshqa darvozalarni hozir mutaxassis akamiz bilan birgalikda barcha ma'lumotlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu akamizga qo'rqmasdan zakaz berishingiz mumkin. Çünkü bu akamız darvozalarni aytilgan materialda, aytilgan vaqtda olib borib o'rnatib beradilar va O'zbekiston bo'yicha dostavka xizmati mutlaqo bepul. Va azizlar, roligimizga like'ni ayamasdan bosib qo'yasiz, çünkü shu like orqali roligimiz tarqaladi. Kimgadir foydasi tegsa, biz ham bundan xursand bo'lamiz. Endi esa roligimizni boshladik. Boburjon aka, mana sizga aytgan yangilik darvozamiz Xudo xolosa 2024-yilda shundan qilsak kerak, asosan trendga chiqayotgan high-tech fasondagi darvozamiz. Hop, materiallari 2 qavatli bo'lgan, shumka qilingan. Hop, shvellerlari 12 ga 5lik shveller, ikki yoni tagi, profillari 8 ga 12 lik profil ishlatilgan darvozaga. Kraskalari ham shu original kraska. Hop, matviy darvozalarni ko'p sepayotgandik, uni glansviy qilib chiqarganmiz. Laklari yaltiroq lak bo'lgan. Nerjavekalari ham rangini ko'rib turibsiz, metallik rangda bo'lgan. Hop, mana ruchkalariga kelsak, bular ham ochib yopishga udobni qilib, ham fasoniga vid berishga qilib, qo'shimcha qilib chiqarildi, yangilik qilib. Kimga shunaqa fasondagi darvozalarimiz kerak bo'lsa, hozirgi kunda 20 kunda tayyorlab berayotganmiz, bemalol murojaat qilishaveradi. Hozir bu darvozamizni ikki yoni profildan bo'lganmi? İki yana tagi shveller bo'lgan. Ha, shveller. Ha, 12 lik shveller. Hop, adnini stoykamiz 12 ga 8 lik profildan ishlatganmiz. Bu darvozamiz bir qavatlimi yoki iki qavatlimi? Bu darvozamiz iki qavatli. Bir qavatliga chiqmaydi, sababi mana bu joylari oldigancha chiqarganmiz, ishlov berib, buni orqasini yopish kerak. Orqasi yopilgan, i o'rtasida steklovatalari bor. Demak, darvozamizni mana bu qismi birinchi qavati, bu qismi ikkinchi qavati. Orasida steklovatasi bor. Bor. Shum yo'qmi? Shum yo'q. Hop, profillariga ham kelsak, profillari 8 ga 4 profil ishlatganmiz, 1.5 stenada. Bu darvozamizni 1 kvadrat narxi 1 million 500 ming deb chiqarilyapti. Biz endi ozgina yengillik qilib, nimaga? Klientlarimizga 1 million 450 mingdan qilib beramiz. Aka, albatta darvozamiz juda ham chiroyli chiqibdi, lekin kvadratini 1.5 milliondan to'lashni o'zi oson emas. Bu darvozamizni qulayroq qilib, arzon narxda 1 million 200 mingdan ham qilib bera olasizmi? Yo, 1 million 200 mingdan to'g'ri kelmaydi bu fasondagi darvozamiz, chunki listlar juda ham ko'p ketadi. Hop, listlar ham shu 1.8 list majbur ishlatiladigan fason, sababi ko'zlari katta, mana ko'rib turibsiz. Buni yupqa metaldan chiqar bo'lmaydi. Agar zakaz berishsa ham yupqa metaldan iloji yo'q fasondagi darvoza. Hop, narxini 1 million 450 ming aytayapmiz. Aloqaga chiqsa, ozmos kelishtirib beramiz. Aka, yo'qsa telefon qilishsa, arzonroq qilib kelishtirib berasiz-a? Kelishtirib beramiz. Xohlasa. Hop, mana bu qismlari nerjavekami yoki alkafonmi? Nerjaveka ishlatilgan bu joylariga. Hop, buni misol qora yoki darvozaning rangini o'zgartirsak, gold svetdagi nerjavekalar ham bor. Endi u zakazga qarab o'zgartirish kiritib beraveramiz darvozaga. Kraskasi, laklari tozami? Kraska, laklari toza. Misol kraskalar ham banishni kraska ishlatilgan, laklari ham temir avtolak ishlatganmiz. I grunt topkalar ham sepilayotgan hamma darvozalarimizga. Bu kraskamizga, laklarimizga qancha muddatga garantiya berasiz? Kraska, laklarga 5 yil garantiya, darvozani o'ziga metalliga 10 yil garantiya berayotganmiz. Ha, mana bu darvozamiz hozirgi paytdagi trendda turgan darvozalardan bittasi. Bu fasonni bu darvozamizdan juda ham ko'plab chiqarganmiz. Juda ko'pchilikka yoqyapti bu darvozamiz. Hali ham bo'lsa zakazlar bo'lib turibdi bu darvozadan. Bu ham o'zini o'rni bor darvoza, nomini Samarqand fasondagi darvoza deymiz. Buni razmeri 3.20 ga 3.50 bo'lgan razmerda o'zi. Undan tashqari nalichkalar 35 cm dan nalichka qilib ishlaganmiz. Bu darvozamiz narxini
o'sha eski narxda 1,200 mingdan qilib beramiz. Xo'p, mana bu joylariga turban o'rniga profil ishlatib, keyin mana gullarni ham boshqacharoq qilib, kubikli listdan qilib, ozgina o'zgartirish kiritib tayyorlaganmiz fasonga. Xo'p, mana bu joylar 1,8, uni ustida toshli list, xo'p, o'rtasida buni ham steklovatasi bor. İki yana tagi shvellar bu darvozamiz ham. Hop. Shu. Aka, hozir darvozamizda profillari qorami yoki oqmi? Oq profilmi? Profillar qora ishlatganmiz. 1,5 lik stenadagi sergili profil deymiz. U zavoddan faqatgina qalin qora garyashni metal chiqadi, kuydirilgan. Ha, darvozamizning profillari qalin, qora ishlatilgan. Listlari ham shu 1,8 rossiyski magnez zavod listlaridan ishlatilgan. Aka, bilasiz, darvozamizda kraskasini eng tozasini sepsangiz ham, mana bu ishlov jarayonlari bor. Aha. Uni zo'r qilmasangiz befoyda. Bu jarayonlar qanaqa bo'lgan? Ishlov jarayonlarida shpaklovkalarni sifatlisini ishlatilgan. Shpaklovka jarayonidan keyin grunt topkalar sepilgan. Mana bu joylarga ham lishni vibra qo'yib chiqilganda, buni qo'ymasdan ham chiqarayotganmiz, qo'yib ham bu fasonga qo'yganmiz. Shundan zakaz berishsa, vibralarni ham qo'yib tayyorlab beramiz. Aka, darvozamizni O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmati qanaqa bo'ladi? O'zbekiston bo'yicha dastavka o'rnatish bepul. Hop, o'lchab olish xizmatlari ham bor bizda. Aloqaga chiqsa, joylarni o'lchab hisob kitob qilib beramiz, zakaz qilishaveradi bemalol. Hozir aynan mana shu darvozamizdan ko'proq arkasdan shikoyat tushadi. Bu arkasini keyinchalik sinib ketmaydimi? Ya'ni kafolat berasiz arkasiga? Arkalar sinib ketmaydi. Arkalarni o'sha oldingi videoyimizda ham aytganmiz, to'liq svarka jarayoni bo'ladi, arkalarni kesib chiqariladi, chunki bu arkani egishni imkoni yo'qda, kesib chiqariladi. Garantiya beramiz. Shpaklovkani ham aytganimizdek, sifatlisini mehnat qilib, ishlov berib chiqaradi kraskachi bolalarimiz. Aka, xudo xohlasa, bu darvozamizdan hech bo'lmasa kvadratidan 100 mingdan o'tib berasa, xudo xohlasa. Yo'q, kvadrat narxi o'zi buniki tayin bo'lib qoldi. Pasti 1,200,000 klientlar ham bilib qoldi o'z narxini. Aka, hozir shu holatiga 1,200,000dan chiqarib beramiz. Misol, yondorlarni profil qanaqadir, mana bu joylarni ham o'zgartirish kiritsak, oltiga to'rlarni ham o'sha siz aytganda 100,000, 150,000 arzonlatib beraveramiz. Aka, hozir bilasiz, qish kunidamiz. Albatta, yurtdoshlarimiz qiynalib mehnat qilib pul topishyapti. Xudo xohlasa, qanaqadir bonuslar bormi? Bonuslar bor, endi katta razmerlarga oz-moz misol uchun chiqargan summadan o'tib berayotganmiz. Hali laqtak summalarni, misol endi buni ichida zamohlari bor, zamohlarni ham sifatli o'sha Zuber zamohdan qo'yib beramiz ichida qilib. Misol raznitsa yo'q demoqchiman. Aka, bu darvozamizni rangi boshqacharoqmi? Ha, rangi boshqacharoq qilib chiqardik. Misol zangorga mokri aralashgani yangicha rang. Hop, bu darvozamiz razmeri 3,5 ga 3,5. Buni ham shvellerga qilib tayyorlaganmiz. Darvozaning nomi soqqa fasondagi darvoza deymiz. Hop, listlari buni ham 2 qavatli shumka qilingan. Mana bu joylari ham gladkiga qo'yib, list zavodga yegdirganmiz. Keyin mana bu chashpaklar ishlatilgan. Mana o'z ob-havo yomg'ir yog'di, mana suv o'rnamagan darvozaga. Mana bu joyiga suv o'rnagan. Mana bu joyiga ham o'zi o'rnash kerak edi, lekin mana bu chashpak hisobiga suv o'rnamaydi. Yaxshi tomoni shu. Ha, mana bu qismidan suv o'zi tushib ketadi demoqchisiz. O'zi tushib ketadi. Aka, buni alohida-alohida qilib turib svarka qilinganmi? O'zi mana bu narsa egib tayyor qilib qo'yiladi stanokda, o'shondan ishlatganmiz. Hop. Buni ham profillari qalin profil ishlatganmiz, 6x4 o'sha qorasidan, listlari ham o'sha 1,8. Mana bu joylari ham shunga qilingan. Ko'zli joylari. Hop, tepasini ochiq qilib ishlaganmiz, lazerda kesilgan. Kimgadir
yop holatda bo'lsin deysa, mana bu holatni ham tepaga chiqarib berishimiz ham mumkin. Darvozamizga ishlatilgan mana bu joyiga palasani o'rniga 4-2 5 burun deymiz. Hop, stop vazifasini ham bajaradi. 4-2 dan ishlatganmiz. Bu ham fasonni bagati qilib, ham baquvat qattiq yopilib ketgan holatlarda ham hali ko'chib ketmaydi. Mana bu kichkina eshikni nimalariga 2-ga 1 dan ishlatilgan mana bu chashpay bilan bir xil vidda tursin deb cho'lasi razmeri bir xil, lekin boshqa narsa. Bağdan qaraganingizda bir xil. Aka, hozir bu darvozamizni kraskasi o'zgarsa, narxi ham o'zgaradimi? Kraskasi o'zgarsa narxiga ta'siri yo'q. Yoqqa rangda tayyorlab beramiz. Misol, mokre, shkalant ranglari bor, ulardan ham qilib berayotganmiz klientlarga. Darvozamiz narxi 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Xo'p, buni yengilroq varianti deyilsa, mana bu chashpaylar ishlatilmagan bir qavatli holatdagisi bor, 950 ming so'mdan mana shunga o'xshash qilib chiqarib beramiz. U darvozamiz ham lekin metallari 1.8lik shvellerga bo'ladi. Uni ham bemalol zakaz qilsa bo'ladi. Aka, bu darvozamiz lisli darvozami yoki pechatlimi? Bu tarafdan qaraganda lisliga o'xshaydi. Yaqinroqqa borsangiz, shtampovka darvoza. Ha, bu darvozamiz shtampovkami? Ha, shtampovka darvoza mana bu. Setka gulli lis deymiz, arqon gul ham deyishadi bu fasonda. Hop, darvozamiz razmeri eni 3.45 bo'lgan, bo'yi 3.5 metr bo'lgan. Hop, mana bu joylariga ham oldin vibrali qilib eski fasonda ishlatardik, endi lazerda kestirib mana bu joyiga ham nerjavka qo'yib ishlatganmiz. Darvoza shtampovkalarning ichida yangiligi shu 2024-ga. Hop, zamonlarni ham ko'rayapsiz. O'ziga misol mos zamok qo'yilgan, ranglariga tushadigan. Darvozamizning kraskasi ham boshqacha ekan-a? Kraskasini mana bu adnaton emas. Nomini shagrin deymiz. Hop. Buni laklari shu yaltiroq lak berilgan, glansivi. Hop, buni materiallariga keladigan bo'lsak, 2 yoni 8ga 8 bo'lgan, tagi shveller bo'lgan 8lik. Hop, buni profillari 1-1lik profil ishlatganmiz. Listlari 1-3lik deyiladi, sotuvda 1-2lik list. Rangi misol mokri rangga o'zgartiradigan bo'lsak, darvozani mana bu nerjavkani ham mokrilari bor. Uni ham men chiqarmoqchimiz, hali chiqarmadik, lekin zakaz qilsa qilib beramiz. Ha, u ham ajoyib bir fason chiqadi lekin. Chunki hammaga ham bunaqa rang yoqmasligi mumkin. To'g'ri. Endi uyini dizayniga qarab turib tanlashadi baribir. Ranglarni maslahat beramiz. Ma'qul kelgan rangni tayyorlab set beramiz. Xo'p, bu darvozaning narxini aytsak, 700 ming so'mdan narx aytayotganmiz. 650 mingdan tayyorlab beramiz. Aka, hozir bu 650 mingdan bir qavatli holatdami yoki ikki qavatlimi? Chunki pechatli darvozamizning narxini bilamiz. 400 mingdan 500 minggacha asosan. Xo'p, 650 mingdan bir qavatli holatdagisi, sababi 8ga 8 tagi shveller bo'lgan i lazer joylari nerjavka farqi bor. Kraskalarda ham ancha misol bu 2 kunda bitsa 4 kunda bitadigan holatda qilib ishlangan. Shu ana hisobiga ozgina razmistasi bor. I qalin shtampovkaning narxini aytdim hozir. Shu misol 550 ming 600 ming tayyorlayotgan darvozamizni 650 mingdan qilib chiqarilgan holati. Ha, demak bu darvozamizning materiallari qalin demoqchisiz. Materiallari qalin, narx chiqqan demoqchisiz. Shunga yarasha. Ha, dastavkasi bepul. Xullas, dastavka o'rnatish bepul. 650 mingdan puliga arziydigan garantiyali shtampovka zo'r darvozamiz. Aka, xo'p, bu darvozamiz pechatli, 650 mingdan. Mana buni uchun. Bu arzonrog'imi? Bu arzonroq, ha. Bu ham yangi fasondagi lis. Bu darvozamizning kvadrat narxi shu oldingida 550 ming so'mdan tayyorlab qilib beramiz. Darvozamiz Samarqand fason darvozamizni beznalichkali qilib tayyorlagan variantimiz. Buni tahiyalari bor, kirish eshiklari addenniy bo'lgan, razmeri eni 4 metr, bo'yi 3.60 bo'lgan. Hop, atroflari 10lik rastiskishveller bo'lgan, ikki yoni tagi
tepe profil işletkenimiz Addenis Stoike'ye 10G5 profilimizde 2-1 stenasını işletkenimiz. Bana bu profilleri 6G4 profilimizde 1-5 stenasındaki kalınla işletkenimiz. Hop, listler 1-8 list. Bana bu gülli toşli listliğimiz bu stenası 1-1'lik buladı. Ortasında stiklavata var bunu ya. O 5 burulları 3-2 profilden işletilgen. Bakuvat koçup gitmeydi. İyi fason geyem düşüyordu. Palasadan kuru şu variant hazır kubrok. Yakış kızmat kılayetken variant. Hop. Bana bu gülleri gekisek. Şu güldeyem harkılı var. Şu kovinli orijinal gül işletilgen. Sıfatlı çıralı turuşçu. Hazır bu darozamız 2 kavatlı mı? İki kavatlı hesaplanadı. Mana bu 1-8 list birinci kavatı. Mana gıcım list ikinci kavat hesaplayınız. Hop orkasını görsetedigen musak. Bunu klientler iki kavatla üç kavat farklılaşlar ucu. Mana profiller çukur buladı. Üç kavatlısı da mana orkası yapılıp tekis holge keladı. Darvozamızda açılıp yapılışları center zamukta açılıp yapıladı. Hop. Şanırlarını hem üçtüle yıkılıp değerlendirmiş. Çünkü bu darvozamız zekeske tayyor bugün. Andijon viloyati bulog boshi tumaniga o'rnatib beramiz. Aka, bu darvozamızni adashmasam nalichkasi ham bo'lardi, ha? Nalichkasi ham bo'lardi. Endi ba'zi joylarda xonadonlarga qaraganda nalichka o'rnatib bo'lmaydigan joylar ham bo'ladi-da. O'lchash jarayonida borib ko'rib tushadi, tushmaydi, shunaqa variantlarni ham tushuntirib o'tamiz. Bu darvozamizda egalan joyga nalichka tushmaydi. Shuning uchun mashq holatda qilib tayyorlab berganmiz. Hozir bu darvozamizning kraskasi qanaqa holatda bo'lgan? Kraskalari mokriy rangda, laklari matviy bo'lgan. Laklari ham o'sha banishni xizmat qiladigan taglariga o'sha g'urum topkalar sepilgan. Shpaklovkalari ham sifatli shpaklovkadan ishlatilgan arkali joylariga. Ha, toza kraska, toza lak. Aha. Aka, hozir orqa tomoniga ham toza kraska, toza lak sepganmisiz? Orqa oldi bir xil ishlatamiz. Orqani lekin oldi bilan bir xil bo'ladim deyshadi ko'pchilik. Adnatomniy bo'ladi-da, misol uchun rangli darvozalarimizda orqasi ham shunaqa adnatomniy qilib ishlaymiz. Orqasini ham endi o'zgartirish kiritib oldi bilan bir xil qilib ber deyshsa, raznistasi bor, uni kelishilgan holda qilib beramiz uni ham. Iloji bor uni ham. Darvozamizning kvadrat narxi 1 million 200 mingdan tayyorlab beramiz O'zbekiston bo'yicha. Stampovka darvozamizda high-tech fasondagisi, yangi fason. Hop, razmeri en 370, bo'yi 3.5 bo'lgan. Materiallariga kelsak, 1-2 lis. Hop, yondorlar 8-6, tagi konteyner shvelli 12-5 bo'lgan. Hop, profillari 6-4, 1-1 stenada. Bu darvozamızın kvadrat narxı 550 min so'mdan. Opshi shu turishi nechi pul deb kommentariyada yozishadi. Misol 370 ga 3.5 lik 1-2 dagi hamma stampovka darvozalarimiz narxi 7 million 100 ming so'mga O'zbekiston bo'yicha o'rnatib beramiz. Keyingi stampovka darvozamiz razmeri eni 3 metr, bo'yi 3.5 metr. Hop. Eng skromniy fason, rangi ham adnatomniy bo'lgan. Mokri desangiz mokri emas, zangor desangiz zangor emas. Hali telefonlar chiqdi, 23 Ultra, iPhone 13, o'shalar rangiga o'xshagan darvoza. Hop, buni ham narxi shu 550 ming so'mdan. 5 million 250 ming so'mga to'g'ri keladi darvozani opshi summasi. Keyingi darvozamiz refyonkali shtampovka darvoza. Buni razmeri eni 360, bo'yi 3.5 metr bo'lgan. Addenni kirish eshikli qilib tayyorlaganmiz. Mana palasalariga ham Versace palasa ishlatganmiz. Darvoza shtampovka darvozalarimizni kraskalariga ham garantiya bor. Kraskalariga 3 yil garantiya, darvozani metaliga 5 yil garantiya beramiz. Hop, keyingi shtampovka darvozamiz nomi piramida deymiz, sabab mana bu joy piramidaga o'xshagani uchun. Hop, shkalant svetdagi darvoza bo'lgan. Buni ranglari, hop, razmeriga kelsak, eni 3.40, bo'yi 3.5 metr bo'lgan. Darvozamiz 09 listda. Kimgadir narx qulayroq darvoza so'rasa, 450 ming so'mli darvozamiz shu.
Lekin yondori, oltiga to'r profillari o'zgarmagan holda listi 1-2 emas 0-9 bo'lganligi sabab 450 mingdan narxi. Hozir bu darvozamizni faqat listi qarashroq bo'lgani uchun narxi arzonroq. Aha. Lekin profillari, boshqa detallari almashmagan. Almashmagan. Ha, profillari 6ga to'r. Oldingi darvozalarimizniki daqa 1-1lik, 8ga 6 yondorlari ham. I buni ham garantiyasi o'sha darvoza bilan bir xil garantiyalari, xizmati ham bir xil, lekin farq shundaki, mana bu dang'illatganda o'sha ovoz berishlarida farq qiladi-da. Lekin nima bo'lsa ham qalin darvoza tavsiya qilamiz. Mana 1-2 baribir 1-2 farqi bor mana darvozani. Bu darvozamiz zakazga tayyorlangan. Shuning uchun taxiyasi yo'q, bo'yi past ishlangan. Bo'yi 3 metr, ini 4.20 bo'lgan. Xo'p, buni rangi ham skromni, bir xilda mokriy rang bo'lgan. Laklarni ham matviy qilib sepganmiz. Mana bu gul ham yangi fasondagi gulda, hali modasi o'lgani yo'q. Xo'p, tagi shveller qilib ishlaganmiz mana. Taglari shveller. Darvozamiz kvadrat narxi 550 ming so'mdan, lekin shunaqa katta razmerda bo'ladigan bo'lsa, narxini tushib kelishtirib beramiz. Boburjon aka, mana bu tarafda reklamalarimiz turadi, oldi taraf. Uni orqasi mana o'zimni sexim, mana shu joydan listli shtampovka xullas hamma darvozalar tayyor bo'ladi. Kraskadan oldin ham kelib ko'rib bemalol metallarni tekshirib ketishlari mumkin. Xo'p, listli darvozalarimiz 20 kun bilan 1 oy oraliqda tayyor bo'lib o'rnayapti. Shtampovka darvozalarimiz 1 hafta 10 kunda o'rnatib beramiz. Aka, hozir yurtdoshlarimiz internet tarmog'idan siz tayyorlamagan, zamonaviy bo'lgan darvozani suratini tashlashsa, birga bir qilib, o'xshatib tayyorlab bera olasizmi? Tayyorlab beramiz, klientga yoqadigan qilib, bemalol o'sha as nomerlarimizda Telegram, WhatsApplar ishlaydi, chetdan turib ham aloqaga chiqishaveradi. Yurtdoshlarimiz chet davlatdan zakaz qilishsa, bu ish jarayonlarini qanday qilib ko'rib borishlari mumkin? Ko'pchilik hozir uzoqdan turib zakaz qilishayapti. Har bitta ish jarayonini aloqaga chiqishganda video, rasmga olib tashlab beramiz. Bu taraflardan ko'ngillari xotirjam bo'lsa bo'laveradi bemalol, chunki yaqin joydagilar masseximiz kelib ko'rib tekshirib ketishaveradi. Uzoqdagilar uchun video, rasmlarni tashlab beramiz. Aka, sizga ham katta rahmat. Darvozalarni juda ham chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Agar qandaydir yangilik bo'lsa chaqirsangiz, yurtdoshlarimizga tanishtirib o'tamiz. Aha, rahmat Boburjon aka sizga ham.